بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Tirmizi rahimahullah'ın sünenlerinden dersimiz devam ediyordu. Bugün 16 Oktyabr 2023 yıl. Ötken derste Tafsil-i Kur'an kitabından 17. babke toxtagan ekanmiz. Nisa surasining oyatiga tegishli tafsirlar kelyapti. 3031 hadis. Baro ibn Azib roziyallohu anhu'dan. Nisa surasining 95. oyatida La yastavil qa'iduna minal mu'minin oyati tushdi. Mu'minlardan jangdan qolib o'tirganlar jangga chiqqanlarga barobar bo'lmaydi degan oyat. O'shanda Amr ibn Ummu Maktum Nabiy sallallohu alayhi vasallamga kelib aytdi. U kishi ko'zlari ko'r edi. Ya Rasululloh, menga nimani buyurasiz? Axir men ko'zim ko'r-ku. Shunda Alloh taolo ushbu oyatni tushirdi. G'ayru ulid darar, uzrsiz o'tirganlar jangga chiqqanlarga barobar bo'lmaydi degan joyi tushdi. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Ituni bil kitifi va davat" Avil lavhi va davat. Menga yelka suyagi va siyoh keltiringlar yoki taxta va siyoh keltiringlar dedilar. Bu hadis hasan, sahih hadis. Amr ibn Ummu Maktumni Abdulloh ibn Ummu Maktum ham deyiladi. Abdullohning Zoida aslida bu kishini dadalarining ismi Ummu Maktum bo'lsa onalari deydi Termiziy. Xullas, mana shu kishi ko'zi ko'r sahobiy bo'lgan. Amr ibn Ummu Maktum yoki Abdulloh ibn Ummu Maktum deyiladi. Qur'onda Nisa surasi 95. oyatida jangga bormay o'tirgan mu'minlar bilan jang qilayotgan mujohidlar teng bo'lmaydi degan oyat tushgan. Ya'ni tabiiyki jang qilayotgan mujohidlar ko'p afzal jangga bormay o'tirganlardan. Endi uzrli bo'lsa-chi odam. Masalan, ko'zi ko'r odam jang qila olmaydi, cho'loq odam bor va hokazo. Shuning uchun mana shuni so'rayaptilar Ibn Maktum. Shunda oyat tushyapti, kishining talabiga binoan uzrsiz bo'lib o'tirganlar. Demak, uzrli bo'lib o'tirsa, inshaalloh niyati bilan ham jang qilgan ajrga erishaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Madinada bir odamlar bor. Sizlar qayerda yursanglar, qanday vodiyga tushsanglar jangda, ular sizlar bilan. Ular Madinada o'tirgan holda deganlar. Ularni uzr ushlab qolgan deganlar. Demak, inson niyatidagi azm qaroriga qarab, agar haqiqatdan niyati qasdi qilish bo'lsa, uzr uni ushlab turgan bo'lsa, inshaalloh qilgan bilan ajri bir bo'ladi. Mana shuning uchun oyatda g'ayru ulidorar degan joyga tushdi. Keyin Rasululloh menga yelka suyagi va siyoh olib kelinglar yoki taxta va siyoh olib kelinglar deyaptilar, ya'ni shu oyatni yozib qo'yish. O'sha zamonlarda qog'oz tanqis bo'lgan, yelka suyaklari taxtalarga yozilganda. Maqsad mana shu Nisa surasining 95. oyati shunaqa Abdulloh ibn Maktum kabi o'zi ko'r, boshqa uzri bor odamlarga uzr berib tushgan. 18-chi bob 3032 hadis. Abdulloh ibn Haris ibn Abbosdan keltiradilar. O'sha oyat yana Nisa surasining 95. oyat. La yastavil qa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar. Mu'minlardan uzursiz bo'lib o'tirganlar jangga chiqqanlarga barobar bo'lmaydi degan oyat. Bu Badrdan qolganlar haqida tushgan va Badrga chiqqanlar haqida tushgan deyaptilar. Badr g'azovati bo'lganda Abdulloh ibn Jahsh va Ibn Umm Maktumlar ikkalalari ham bular ko'r bo'lgan. Aytganlarki, biz ko'rmiz ya Rasululloh, bizga ruxsat bormi deganlar. Shunda shu oyat tushgan, mu'minlardan uzrsiz bo'lib jangda o'tirganlari bilan jang qilganlar barobar bo'lmaydi. Alloh mujohidlarni o'tirganlardan darajalarini afzal qilgan degan. Mana bular demak uzrsiz bo'lib o'tirganlar aytilyapti. Va mujohidlarni Alloh o'tirganlardan buyuk ajr bilan afzal qilgan degan joyi bor yana oyatning davomida. Bu mu'minlardan uzrsiz bo'lib o'tirganlar haqida bu ham. Bir qancha darajalardan Alloh ularni afzal qilgan. Jang qilayotganlarni, ya'ni uzrsiz bo'lib o'tirganlardan degan. Ushbu hadis hasan, g'arib hadis deydilar. Xo'p, oyatga e'tibor bersak, ikki marta bir narsa takrorlangan. Faddalloh mujohidin degan gap. Mana shu surasining 95. oyatida. Birinchisida Faddalloh mujohidin al-qa'idina daraja, davomida va faddalloh mujohidin al-qa'idina ajran azima. Alloh mujohidlarni o'tirganlardan darajatlarini afzal qilgan. Alloh mujohidlarni o'tirganlardan buyuk ajrlarida afzal qilgan. Nima farqi bor darajasini afzal qilgani bilan buyuk ajrlarida afzal qilgan deganini? Ikki marta bu narsa takrorlanyapti. Buni ma'nosida aytishganki, biri darajatlar afzalligi bo'lsa oxiratda, biri dunyoda g'animatlar, ulushlar olib afzal bo'lish. Ana shu jihatdan ikkalasida ham mujohid odam uzursiz jangga bormay o'tirgan odamdan afzal bo'ladi. Dunyoda ham oxiratda ham deganida. Dunyoda ajr g'animatlar olib afzal bo'ladi. Mujohid degan sharaf bilan afzal bo'ladi.
oxiratda ajrlar bilan azoblanadi. 19-chi bob 3033-chi hadis. Sahl ibn Sa'd aytdilar: "Men Marvod ibn Hakam masjidda o'tirganini ko'rdim. Kelib uning yoniga o'tirdim. U bizga xabar qildi, Zayd ibn Sobit xabar qilgan ekanlar, Nabiy sallallohu alayhi vasallam unga aytgan ekanlar: "La yastavil qa'iduna minal mu'minin wal mujahiduna fi sabilillah" deb Nisa surasining 95-chi oyatini aytganlar, yuqoridagi oyat. Keyin shunda Ibn Umm Maktum keldi. Rasululloh u oyatni menga imlo qilib turgandilar, deyapti Zayd. Keyin aytdiki Ibn Maktum: "Ya Rasululloh, vallohi agar men jihodga qodir bo'lganimda jihod qilardim", dedi. U kishi ko'zi ko'r edi. Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga shunda oyat tushirdi: "Rasulullohning sonlari meni sonimda edi. Og'irlashib ketdi. Hatto sonimni parchalab yubordi", dedi sonlari. So'ngra Rasulullohdan vahiy ochildi. Alloh kishiga "G'ayru uli darar, uzrsiz" degan joyini ham tushirdi. Bu hadis hasan, sahih hadis dedilar. Xo'p, endi xullas, birinchi g'ayru uli darar degan joyi tushmagan bo'lgan ekan. Alloh yo'lida jihod qilayotganlar bilan jangda o'tirgan mu'minlar teng bo'lmaydi degan bo'lgan oyat avvalda. Keyin mana shu ko'zi ko'r sahobiylarni savolidan uzrsiz o'tirgan bo'lsa degan joyi tushgan. Keyin tushgan o'sha joyi. Keyin o'sha joyini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'shib qo'yganlar. La yastavil qa'iduna minal mu'minin degandan keyin g'ayru uli darar, uzrsiz bo'lsa degan joyini qo'shganlar. Hozir shuni mana aytib beryapti Salim Sa'd: "Men Marvon ibn Hakamni ko'rdim, masjidda o'tirgandi. Keyin men yoniga kelib o'tirdim. U aytib berdi Zayddan", deb shu qissani aytib beryapti. Keyin Ibn Maktum: "Men qodir bo'lsam jihod qilardim" degan. Mana shu muhim. Uzrsiz bo'lsa, niyatida yo'q bo'lsa ham jihod qilgan bo'lolmaydi. Niyatida bo'lishi kerak qattiq azmi qarori. Keyin Zayd aytyaptilar, o'shanda Rasulullohga oyat tushganda sonlari Rasulullohni Zaydni sonlariga tegib turgan bo'lgan. Oyatni bosimidan sonim parchalanib yuboraydi deyaptilar. Shu darajada qattiq og'irligi bor ekanda oyatni. Chunki Alloh aytganki, Qur'onni tog'larga tushirsak yorilib parchalanib ketardi degan. Endi shunda bir Termiziy bir qiziq narsani aytadi, qarang. Mana shu hadisda sahoba tobiindan rivoyat qilyapti deganlar. Nimaga desang, hadisni kim rivoyat qildi? Sahl ibn Sa'd rivoyat qildi. Kimdan? Marvon ibn Hakamdan. Bilamizki, Sahl ibn Sa'd sahobiy. Marvon payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zamonida tug'ilgan bo'lsa-da, Rasulullohdan hadis eshitmagan, tobiin hisoblanadi. Ana shu jihatdan sahobiy tobiindan hadis rivoyat qilyapti. Sahl ibn Sa'd Marvondan, ya'ni. Bu qiziq holat bu. Aslida tobiin sahobiydan rivoyat qilar-ku, bu aks bo'lyapti. Sahobiy tobiin. Uzi ibn Abdulbar rahimahulloh aytganlar, Marvon payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yillarida Uhud yilidan avval tug'ilgan. Ba'zilar Xandaq yilida deydi. Nima bo'lganda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan hadis eshitmagan. Sababi eshitish imkoni bor edi mana Xandaqdan keyin, to Rasululloh vafot etguncha yoki Uhuddan keyin Rasululloh vafot etguncha imkoni bo'lardi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Marvon hakamni otasi hakam bilan qo'shib Toifga surgun qilib yuborganlar bo'lgan. Keyinchalik Usmon Affon roziyallohu anhu xalifa bo'lganlarida bular Usmon roziyallohu anhu qarindoshi bo'lgan uchun ularni qaytarib olib kelganlar Usmon roziyallohu anhu. Ana shu narsa ham ko'p keyin u kishiga ma'lumot sabablaridan bo'lganda, Rasululloh surgun qilib olgan odamni olib keldingiz degan. Keyin Madinaga hokim qilib qo'yilgan Marvon roziyallohu anhu xilofatlarida, keyin xalifa bo'lib ketgan oxiri. Endi Rasululloh nimaga surgun qilgan bo'lganlar otasi bilan deganida, otasidan endi uni kofirligi uchun. Keyin o'g'il islomga kirgan, tabiiy bu musulmon. Rivoyat hatto qilinyapti u kishidan, mana hadis rivoyat qilinyapti, hadis olinyapti. Olim inson bo'lgan deyilgan Marvonni. Aytmoqchimanki, shiyalar aytgandek bir qarg'ish urgan odam bo'lmagan. 20-bob 3034-chi hadis. Ya'la ibn Umayya aytdilar, men aytdim Umar ibn Xattobga: "Alloh oyatda an taqsuru minas solat in khiftum an yaftinakum alladina kafaru" degan. Nisa surasining 101-chi oyatida: "Kofirlar sizlarni fitnalashidan qo'rqsanglar, namozni qasr qilishinglarda gunoh yo'q" degan. Odamlar bugun omonda-ku. Umar shunda aytganlar: "Men ham sen ajablangan narsadan ajablanganman. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raganman, Rasulullohga shuni aytganman. Rasululloh aytganlarki: "Sadaqatun tasaddaqallohu biha alaykum faqbalu sadaqatahu." Bu bir sadaqa, Alloh sizlarga sadaqa qilgan, Allohning sadaqasini qabul qilaveringlar deganlar. Shu hadis hasan, sahih hadis deyilmizmi? Ya'ni masala namozni qasr qilish haqida ketyapti. O'sha Niso surasining 101-chi oyatida Alloh qasr haqida aytadi: "Kofirlar sizlarni fitnalashidan qo'rqsanglar, namozni qasr qilishinglarda gunoh yo'q" deydi. Ya'ni kofir bosib kelib qolishidan, kofir hujum qilib qolishidan qo'rqsanglar degani. O'shanda namozni qasr qilib
to'rt rakat emas, ikki rakat o'qisanglar gunoh yo'q degan. Shundan savol tug'ilyapti. Umardan so'rayapti, ya Abu Umayya, bugun omonlik-ku, hech kim kofir bosib kelishdan qo'rqayotgan joyi yo'q-ku namoz o'qiyotganda. Nimaga shunda ham qasr qilyapmiz? Umar aytayapti, men ham seni ajablangan narsadan ajablanganman, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shu narsani men zikr qilganman. Rasululloh aytganlarki, ya'ni hattoki o'sha xavf yo'q bo'lsa ham, Allohning bir sadaqasi bu sizlarga qilgan sadaqasini qabul qilaveringlar deganlar. Ya'ni Allohning bir ruxsati, ruxsatini qabul qilaveringlar. Chunki sahobalar omonda bo'lgani bilan, ularga xavf bo'lmagani bilan mana bugun ko'rib turibmiz. Odamlar bugun baribir o'sha Makka davridagi g'arib holiga qaytdi. Yana namoz o'qiyotganda unga kelib hujum qilinishi takrorlanyapti. Ana aytdik, Xitoyda bir musulmon yigit, o'zbek yigit namoz o'qiyotganda kelib kofir tutkilab yotdi-ku. Ana shunda mana shunga ehtiyoj tushyapti-da namozni qasr qilishga, ko'ryapsizmi? Yaxshiyamki, bo'ldi, omonlik bo'ldi deb ruxsatni yo'q qo'yilmagan ekan. Alhamdulillah, bu ruxsat qolgan ekan. Alloh azizalla hakimda. Shunaqa zamonlar qaytishini bilib, Alloh bu sadaqani tushirgan, Rasululloh ham shuni Allohning sadaqasi deganlar, uni qabul qilib qo'yaveringlar. Hozir sen ehtiyojing bo'lmagani bilan ehtiyoji bor zamonlar keladi deganda bu. Sadaqani qaytarish mumkin emas, shunga o'xshash Allohning sadaqasini ham qaytarilmaydi. Muhimi, demak, kofirlardan qo'rqsak ham, qo'rqmasak ham qasr qilinaveradi. Oyatdagi kofirlardan qo'rqsanglar, qasr qilinglar degan joyi bo'lsa, u o'sha zamondagi holatni bayon qilib tushgan. Faqat shunaqa bo'lsa qilinglar degani emas. Aslida qasr masalalarini namoz boblarida batafsil o'tdik. 3035 hadis. Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Zojnan va Usfon degan yerlar orasiga tushdilar. Shunda mushriklar aytganki, bularni bir namozi bor. Ularga bu namozlari otalaridan ham, bolalaridan ham suyuklik. U asr namozi. Sizlar ishinglarni jamlaylarda ularga bir yo'la o'shanda hamla qilinglar, deyishdi. Shunda Jabroil alayhissalom Nabiy sollallohu alayhi vasallamga kelib, sahobalarni ikki qismga taqsimlashlarini buyurdi. Bir qismi bilan namoz o'qiydilar Rasululloh. Narigi toifa dushmanga orqadan, sahobalar orqasidan qarab qo'rqchilik qilib turadi. Va ular ehtiyotini, qurolini ushlab turadi. So'ngra ular keladilar, Rasululloh ular bilan bir rakat o'qiydilar. So'ngra bular borib ehtiyotini, qurolini ushlab turadi. Ularga bir rakat, bir rakat bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga esa ikki rakat bo'ladi. Temizda aytilgan bu hadis hasan, sahih, g'arib hadis. Shu bobda Abdulloh ibn Mas'ud, Zayd ibn Sobit, Ibn Abbos, Jabir va Abu Ayyosh, va Ibn Umar va Huzayfa, Abu Bakra va Sahl ibn Abu Hasmalardan hadis kelgan. Xullas, bu namozni qasr qilish va namozni xavf namozi, salatul xavf namozi haqida kelyapti. Bu ham chunki o'sha Niso surasida kelganda xavf namozi. Niso surasining 102-ci oyatida kelgan. Shuning uchun hozir shu bobda keltirilyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Zojnan va Usfon degan bir joyga borganlar. Bu Makka bilan Madina o'rtasidagi bir tog'lik hudud. O'sha yerda mushriklar Rasululloh deb musulmonlarni poylab hujum qilmoqchi bo'lyapti. Bularda bir namozi bor deyapti. Ularga u namozlari otalaridan, bolalaridan suyuklik asr namozi. O'shanda hammanglar ishinglarni jamlaylarda, ya'ni bir yoqdan bosh chiqarib, hammanglar bir vaqtda o'zida hamla qilinglar, namoz o'qiyotgan paytda ularga ularni qirib tashlaymiz deyishganda. Qarang, dinni musulmonlarni buyrug'iga buyrug'idan foydalanishyapti. Din, ya'ni islom musulmonlarga namoz o'qishni buyuradi. Xususan asr namozini eng muhofaza qilishga buyurgan. O'tdik, namozlarni muhofaza qilinglar, o'rta namozni xossatan deb asr namozi deyilgan. Ular shundan foydalanib qolmoqchi. Ammo musulmon odam unga imkon bermaydi ekan. Bizning dinimiz sabab bizdan fursat foydalanib o'shandan foydalanib qolmoqchi bo'lganlarga imkon bermasligimiz kerak. Shu joyda bu narsaga tanbeh beraylik. Mushriklar musulmonlar haqida shunaqa aqidada ekanki, qarang, musulmonlarning aqidasini bilishgan. Ularning namozi ularga otalaridan ham, bolalaridan ham suyukli. Uni hech kim tark qilmaydi. Ko'rasizmi, musulmon odam namoz qanday unga suyukli bo'lishi kerak. Bugun shu darajada johilki odamlar sahobalarning dinini unutganidan odamlar nima deydi? Namozing ham otang rozi bo'lsa o'qishing kerak. Namozingni ham onang rozi bo'lsa o'qishing kerak. Bo'lmasam qabul bo'lmaydi ekan o'sha namozing ham. Bizga, bizni dinimizda, sahobalar dinida, ya'ni namozimiz otamizdan ham, bolamizdan ham suyukli. Namozimiz qazo bo'layotgan bo'lsa, otamizga ham qaramaymiz, bolamizga ham qaramaymiz. Ana shunaqa biz dinimiz, u sahobalarning dini. Seni dining boshqa din. Yani buni odam qo'ymayapti, otam qo'ymayapti, namoz tark qilayotgan odamlar tushunish kerak. Sen sahobalarning dinini istebsanmi? Otang, onang qarshilik qilsa ham o'qiysan namozingni. Otangdan, onangdan suyukli bo'lish kerak. Xullas, endi mana shunda ular shu fursatdan foydalanmoqchi bo'lishganda Jabroil alayhissalom kelib payg'ambarimizga buni xabar qildilar.
Şimdi havf namazını okuşa buyurdular. İkiye bölünürdü adamlar. Bir grup düşmanı korulup durardı. Bir grup bile Resulullah bir rekat okuydular. Kim bunlar kitardı düşmanı korulup durardı. Onlar kilerdi Resulullah bile bir rekat okuydu. Resulullah iki rekat, bunlar bir rekat, bir rekat. Kim tuldur oladı bunlar yani. Bir rekat, bir rekattan uzlar kogan cayını. Muhammed bir kurulaşıp, almaşıp şuna kadar namaz okuldular. Bu meselelerin tafsilatını havf namazı kitabı da uttik aslında bu tafsil. 22. bab, 336. hadis. Qatadatun Numan etediler. Bizden bir ahli bayt barıdı. Banu Ubayriq deb nomlanardi. Bishir va Bushayr va Mubashshir degan odamlar. Bushayr degani munofiq odam edi. U shir aytardida, shir bilan ashab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hijo qilardi, ya'ni masxara qilardi. So'ngra uni shirini ba'zi arablar olib olardida o'ziga nisbat berib yoki boshqalarga nisbat berib paloncha palonday degan, paloncha palonday palonday degan deb yurishardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ashoblari bu she'rni eshitib qolsalar aytardilar, "Vallohi bu she'rni o'sha iflosdan boshqa birov aytmaydi, yoki o'sha odam aytadi" derdilar. Va odamlar Ibn Ubayriq aytdi deyishardi. Va ular o'zi bir hojatmand, yo'qchi xonadonida, jahiliyatda ham, islomda ham. Odamlarda u zamonlarda taomi Madinada xurma bilan arpa bo'lardi. Kishi agar o'zida agar boyligi bo'lsa, shomdan bir karvon kelib qolsa, oq un olib kelardi. Kishi o'sha oq undan xosatan o'ziga sotib olardi. Ammo bola chaqalar bo'lsa, ularda taomi xurma bilan arpa edi. Ana shunday qilib bir kun shomdan karvon keldi. Meni amakim Rifo ibn Zayd o'sha oq undan bir yuk sotib oldi. Uni o'zini uyini boloxonasiga qo'yib qo'ydi. Boloxonasida qurol, savutlar va qilichlar bor edi. U kishining boloxonasiga uy tagidan kovlab kirilib, hujum qilinibdi. Shu boloxonasini teshib kirilibdi. Taom ham qurollari ham olib ketib qolinibdi. Tong bo'lgach meni amakim Rifoa keldi-da aytdiki, "Ey jiyanim, bizga hujum qilinibdi kechqurun. Shu kechamizda boloxonamiz kovlab kirishibdi. Taomimiz, qurollarimizni olib ketib qolinibdi" dedilar. Biz shunda hovlida paypaslab izladik va so'radik, surishtirdik. Bizga aytildiki, "Biz shu Banu Ubayriqni ko'rgandik. Ular shu kecha o't yoqishdi. O'ylaymizki, ular shu sizlarni taomingizlarni ba'zisidan boshqa narsaga o't yoqmadi. Bu Banu Ubayriqlar aytsharkan, biz vallohi hovlidamiz. Ya'ni biz bilmaymiz sizlarni narsalaring o'g'langanini. Hovlidan chiqmadik. Vallohi biz sizlarni sohibinglar Labid ibn Sahl ekanligini o'ylayapmiz. Bu odam aslida bizdan edi", deyaptilar. Solihligi, islomi bor odam edi. Keyin Labid bu gapni eshitib qolgach qilichini yalang'ochladi-da, "Men o'g'irlik qilmanmi?" dedi. "Vallohi mana shu qilich sizlarni oranglarga kiradi" dedi. "Yoki bu o'g'irlikni bayon qilasizlar" dedi. Ular aytishdiki, "Ey, sen nari tur bizdan. Sen u o'g'irlikning sohibi emassan" deyishdi. Keyin biz hovlida yana surishtirdik. Oxiri o'shalar o'g'irlikning sohibi ekanligiga shak qilmadik. Shunda menga amakim aytdiki, "Ey jiyanim, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga borsang bo'lardi. Shu voqeani Rasulullohga aytsang" dedi. Qotayda aytadilar, "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga keldimda aytdim. Bizda bir ahli bayt bor. Qo'pol odamlar ular. Ular amakim Rifoa ibn Zaydga hujum qilibdilar. Uni boloxonasini kovlab kiribdilar. Qurolini, taomini olibdilar. Bizga ular qurolni qaytarsinlar. Taom mayli. Taomga hojatimiz yo'q" deyishdi. Shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Men bu narsada buyuraman" dedilar. Keyin Banu Ubayriq eshitib qolishdida o'zlaridan Usayr ibn Urva degan odamni oldiga borib shu haqida gapirishdi. O'shanda o'sha hovli ahlidan bir kishilar jamlandi. Aytishdiki, "Ya Rasululloh, bu Qotadatun Nu'man uning amakisi bizdan ahli islom va solihlik bilan tanilingan bir ahli baytga o'g'irlik bilan hech qanday dalil isbotsiz tuhmat qilyapti ular" deyishdi. Qotada aytdilar, "Shunda men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga kelimda Rasulullohga gapirdim. Rasululloh esa aytardilarki, sen islom va solihlik bilan tanilgan bir ahli baytni qasddan o'g'irlik bilan tuhmat qilasanmi? Hech qanday isbotsiz, dalilsiz" dedilar. Men qaytdimda istadimki, qaniydi shu ba'zi muallimdan voz kechuvorsam dekanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga shu haqida gapirmaganimda qaniydi devordim. Amakim Rifoa keldi, keyin, "Ey jiyan, nima qilding?" dedi. "Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga aytgan gaplarni qabul qilsam, Allohu musta'an" dedi amakim. Keyin hech qancha turmaslaridan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga oyat tushdi, Qur'on tushdi. "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkum baynan nasi bima araka Alloh wa la takun lil kho'inina khosima." Biz sizga kitobni haq bilan nozil qildik,
odamlar o'rtasida Alloh sizga ko'rsatgan narsa bilan hukm qilishingiz uchun xoinlarga himoyachi bo'lmang dedi. Niso surasining 105. oyati. Ya'ni o'sha Banu Ubayriq aytildi. Vastagfirillah dedi davomida Alloh. Niso surasining 106. oyatida. Allohga istig'for ayting dedi. Ya'ni Qotadaga aytgan gapingizdan dedi. Innalloha kana g'afurur rahima. Albatta Alloh mag'firatli, rahimlidir. Va la tujadil anil ladina yahtanuna anfusahum. Innalloha la yuhibbu man kana khawwanan athima. Albatta siz o'zga o'zi xiyonat qilganlarni himoya qilib tortishmang. Alloh xoin gunohkorlarni yaxshi ko'rmaydi. Estagfuna minan nas va la yastagfuna min Alloh. Ular odamlardan berkinadilar, Allohdan berkina olmaydilar degan oyatlar Nisa surasining 106. oyati oxirigacha tushdi. G'afurur rahim degan joygacha. 106 va 110. oyatlari. Ya'ni agar ular Allohga istig'for aytsalar, Alloh ularni kechirdi, kechirardi degan joylari ham tushdi. Keyin aytdiki davomida va man yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsi. Kim bir gunoh kasb qilsa, o'zining nafsini ziyoniga kasb qiladi deb. Nisa surasining 111-chi, 112-chi oyatlari isman mubina degan joygacha tushdi. Va labitga aytildi, va la fazlullohi alayka va rahmatu. Agar Allohning fazli rahmati bo'lmaganda sizga degan joyi Niso surasining tushdi va yana 113-chi, 114-chi oyatlari fasafuna utihi ajron azima. Biz unga buyuk ajr beramiz degan joyi tushdi. Qur'on tushgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qurollarni olib keldilarda Rifoga qaytardilar. Qotada aytdilar, men shunda amakimga qurollarni olib keldim. Amakim qarib qolgan chol edi o'zi. Qarib johiliyatda ham mo'ysaftlashib qolgandi o'zi. Qarib munkillab qolgandi deydiki o'zi yani. Va men o'zi uning islomini aralash islom deb o'ylar edim. Qurollarni olib kelganimdan keyin aytdiki, "Ey jiyan, Alloh yo'liga sadaqa shu qurollar" dedi. Men shunda bildimki, amakimning islomi sahih bo'lgan ekan. Qur'on tushgandan keyin bu shayr mushriklarga qochib ketdi. Keyin Sulofa bintu Sa'd ibn Sumayya deganinikiga tushdi borib. Alloh azza va jalla shunda oyat tushirdi. "Va man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda" ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا kim rasulga hidoyat unga ayon bo'lgandan keyin ham qarshi chiqsa ajralsa rasuldan va mu'minlar yo'ldan boshqaga ergashsa uni ketgan joyiga ketkizib qo'yamiz jahannamda kuydiramiz naqadar yomon oqibatdir u innalloh la yaghfiru yushraka bi va yaghfiru ma duna zalika liman yasha alloh unga shirk keltirilishinigina kechirmaydi bundan boshqasini xohlaganiga kechiradi degan oyat tushdi وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا kim Allohga shirk keltirsa u aniq adashishda adashibdi degan oyat tushdi. Niso surasining 115-chi 16-chi oyatlari deydilar. Keyin u odam borib Sulofa degan ayolnikiga tushgandan keyin Hasan ibn Sobit shu Sulofa degan ayolni ham she'rlar bilan mazharaladi. Shunda u ayol bu erkakni yuklarini olib boshiga qo'ydida ayol so'ngra chiqib uni tashqariga Abtoh vodiyiga otib yubordi. So'ngra aytdiki Ahdayta li shi'ra Hasan ma kunta ta'tini bi xayr. Sen menga Hasanni she'rini olib kelding, sen menga yaxshilik olib kelmaysan dedi. Termiz aytadi shu hadis g'arib hadis. Qotad Nu'man u kishi Abu Said al-Khudriyni ona bir og'alari. Abu Said al-Khudriyning ismi bo'lsa Sa'd ibn Malik ibn Sinon deyapti. Hadis uzun hadis ekan. Buni to'liq lafzini boshqa narsa qo'shmay o'qidik. Endi sharhlaymiz. Xulosa, Qotadadan Nu'man aytibdilar. Bizda bir ahli bayt bor edi. Banu Ubayriq deyilar. U Banu Ubayriqning ichida xonadonda bu ya'ni Bishir, Bushayr, Mubashir degan odamlar bo'lar ekan. O'shalar ichida Bushayr degani munofiq ekan. Shir aytib sahobalarni mazharalab yurar ekan. Endi buni shirini ba'zi arablar olib olar ekanda boshqa odamlarga nisbat berib yoki o'zlariga nisbat berib arablar ham sahobalarni mazharalab yurar ekan. Kofir arablarda endi albatta. Xullas bu nima qilgan bu Bushayr? O'zi aytishga qo'rqib she'r yozib berar ekan, uni boshqalar aytar ekan. Munofiqda bu, o'zi pismay yib yuribdi, o'zi aytmagandek qilib. Ammo sahobalar u she'rni eshitgan zahot bilishar ekan, vallohi bu o'sha iflos she'ri bo'ldi. Boshqadan chiqmaydi dedi. O'zi hididan bilishganda u pichinglari boshqalardan. Ba'zi hozir odamlarda shunaqa mana kamitlardan bilasiz-ku uni kimligini. Bu vallohi o'sha palonchi bo'lsa kerak deb o'ylaysiz. Ana shunga o'xshash sahobalar ham o'sha she'rini uslubidan o'zi bilib olgan, vallohi bu o'sha iflos she'ri bu degan. Ibn Ubayriq aytgan deyishardi. O'sha Ibn Ubayriq o'sha bu she'r degan. Ular o'zi bir kambag'al odamlar bo'lgan ekan o'sha Ibn Ubayriq xonadoni ya'ni. Johiliyatda ham, islomda ham doim kambag'allikdan shunaqa. O'zi kambag'allikdan shuncha Rasululloh panoh so'raganlarda, kambag'allar Alloh mustasno qilgan, asragani mustasno. Ko'plari lekin kim pul bersa o'shanga xizmat qilaveradi-da. Mana bugun ham ko'ryapsiz-ku. Podshoh pul bersa podshohni oyoq kiyimini ham yalavoraveradi.
boshqa bersa boshqani ham, kim bo'lsa o'shanga xizmat qilaveradi. Pul kambag'alchilik ana shuning uchun yo'qchilik yomon narsa ya'ni. Xullas shun, juda ular shunaqa narsalarni qilgan. Hop, aytayaptilarki, keyin bularda o'g'ri ham bo'lar ekan, mana qarang. Aytayaptilar, qotadim nomam. Biz Madina ahlini yeganimiz o'zi xurma bilan arpa edi, boshqa narsa yo'q. Agar juda boy bo'lsa bir odam nima qilar ekan? Shomdan bir karvonlar kelib qolsa, un olib kelar ekan, oq un, oq bug'doy unida. O'shandan bir odam xossatan o'ziga sotib olar ekan. Bolachaqaga sotib olishga qurbi yetmaydi chunki. Bolachaqani yegani o'sha xurma bilan arpa bo'lar deydi. Oq bug'doy unni o'ziga sotib olib bir nimaga yerkanda endi, ermakka yoki shu bir ehtiyojdan. Xullas yetishmovchilik ko'pida o'zi demoqchilar, ya'ni inson o'zini bolachaqasiga yetkaza olmay yotadi, yesa ham o'ziga olib yerdi o'sha oq undan. Xuddi shunga o'xshash karvon kelganda shomdan amakim borib, Rifotimiz Zayd degan amakim shu oq undan bir yuk sotib oldi deyapti, bir qopmi qancha bo'lsa ham, uni bir boloxonasiga qo'yib qo'ydi. Boloxona degani hovlini kirgandagi ayvonni ustidagi xonasi, omborxona. O'sha omborxonasida yana qurollar bor ekan, sovutlar, qilichlar bor ekan. Uyini tagidan kovlab kirilibdi-da o'sha amakisini, Rifot ibn Zaydni. Boloxonasiga ham teshib kirilib, hamma narsa o'g'irib ketilibdi. Ovqat ham, qurollar ham. Tong bo'lgandan keyin amakisi bu qotil nomini oldiga kelyapti-da, ey jiyan, hamma narsamiz o'g'irlanib ketilibdi, bizga hujum bo'ldi degan. Hovlini izladik deyapti, qayerga bir joyga hukm qo'yganmi ya'ni. Va so'radik. Hamma joydan atrofdan qo'shnilardan so'rashganda birov kirganini ko'rdinglarmi yo'qmi deb. Odamlar aytishganki, shu Banu Ubayriq yuqoridagi Beshir, Bushayr, Mubashir deganlar bordi-ku. Sahobalar masxaralab yurgan o'sha Mubashir, Bushayrlar. Xullas, ana o'shalarda uyida o't yoqilyapti. Ular bildik, kambag'al qavm o'zi. Uncha-munchaga ovqat pishirilib, o't yoqilmaydi ularni uyida. Ana shu sizlarning ovqatinglarni shular o'g'irlagan bo'lsa kerak deyishyapti. Qarang, qanday detektiv bo'lganda sahobalar. Qayerda o't yonyapti? O'shandan bir o'g'irlik qilinganligini hidini sezishgan. Chunki kambag'allar qayerdan o't yoqadi bo'lsa. Keyin o'sha Banu Ubayriq aytgan ekan, odamlarni surishtirib yurganini ko'ribdi bular. Boshqaga to'nka yuborgan, o'g'irlaydi o'zlari suvdan quruq chiqish uchun. Biz sizlarni sohibinglar Labid ibn Sahl degan odam bo'lsa kerak deb o'ylaymiz deyishgan. Qo'rqoq avval mush ko'tarar degandek, o'g'ri bir beayb odamga o'g'ri deb to'nka yuboryapti. Labid ibn Sahl degan odamga o'g'ri deb tuhmat qilyapti o'sha yuqoridagi o'g'ri, haqiqiy o'g'rilar. Abu Labid ibn Sahl bo'lsa bizdagi solih odam edi deyaptilar. Islomi bor odam edi bu. Labidni o'ziga yetib kelgan bu gap keyin. Senni gumon qilishyapti o'g'irlik deb. U kishi shunday qilichini yalang'ochlagan ekanda, men o'g'irlik qilamanmi degan. Ana shu qilich sizlarni oringlarga kiradi, ya'ni ichingizni tishib tashlayman hammangni hozir degan. Yoki o'g'irlik qilganimga dalil olib kelasizlar. Keyin bu yuqoridagi shu Qotada ibn Numan va uchini amakisi xonadoni bu Labidga aytishganki, bizda nari tur, sen o'g'irlik sohib emassan, bilamiz deyishganda. Odamlar aytyapti, biz aytmayapmiz deb shuni tinchlantirib qo'yishgan xullas. Keyin yana o'sha mahallada surishtirdik deyaptilar. Hovlida surishtirdik degan mahallada ya'ni. Ana o'shalar o'g'irlik sohibi ekanligi shak qilmadik oxiri. Ana o'shalar deganda yuqoridagi Beshir, Mubashir, Bushayrlar, Banu Ubayriq dedik-ku. Ubayriqni bolalari. O'shalar deb yana o'sha gumonga boryapti baribir. Keyin amakalar aytganki, endi sen jiyan Rasulullohga borib shu narsani aytchi, bir narsa maslahat berarlar degan. Qotada Rasulullohga keldilar. Aytdilar, ya Rasululloh, bizda bir ahli bayt bor, o'sha Banu Ubayriq ya'ni. Qo'pol odamlar, bir kambag'allar ya'ni. Mana meni amakim Rifoga hujum qilishibdi. Hovlisini teshib kirib, boloxonasidan qurollari, taomlarini olib ketib qolishibdi. Xo'p, bizga o'sha Banu Ubayriq qurollarni qaytarishsin, bo'ldi. Taom mayli, kerak emas deyishyapti. Kechib borishdi ya'ni. Ana shunda Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunga buyuraman deganlar. Ammo Banu Ubayriq buni eshitgach, ya'ni Rasululloh kirishyaptilar-ku, qo'rqib ketganda ular. Ular o'zlaridan Usayr ibn Urva degan odamni oldiga borishganda shu haqida gapirishgan. Ya'ni bizga tuhmat bo'lyapti deyishganda. Ana shunda keyin bir xonadon ahli butun jamlanib aytishganki, Rasululloh, bu Qotada ibn Numan bilan amakisi bizdagi islom bilan solihlik bilan tanilingan odamga o'g'irlik tuhmatini qilyapti, chiqanday dalilsiz isbotsiz. Ya'ni Banu Ubayriqni solih deyapti endi bular. Islomi bor deyapti. O'zi unaqa emas, munofiq odamlar bo'lgan. Lekin qutqarib qolyapti o'zlarini shunaqa qilib endi ular. Qotada aytganlarki, men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga keldimda shu haqida gapirdim keyin. Ya'ni ana shular o'g'irlik qilganda ushlarga to'nkayapti qotada yana. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana ularning gapi bilan ta'sirlanib qolgan bo'lganlar. O'sha Banu Ubayriqlar ularni himoya qilganlar degan gapi bilan. A sen islom bilan solihlik bilan tanilgan bir ahli baytga qasddan tuhmat qilyapsan ekan-ku. Hech qanday isbotsiz va dalilsiz o'g'irlik deganlar.
Xotada shunda Rasulullohning g'azablari chiqmasin deb qaytganlar. Istaganlarki shu ba'zi molimdan kechib yorsam qani edikanki Rasulullohga gapirmasam shu mavzuda. Ya'ni o'sha o'g'irlikdan o'zi kechib yorsam qani edikan. Rasulullohga bekor aytibman shuni. Men to'xmatchi bo'lib qoldim orada deganlarda. Endi Alloh bilib turibdi-ki, qarang, hamma narsani. Rasululloh g'aybni bilmaganlar bilan Alloh biladi. Shuning uchun Alloh oyat tushiradi shu yerda hozir. Xotada amakilariga kelyaptilar. Bugun voqeani aytib beryaptilar. Amakisi Alloh musta'an, Alloh o'z yordam bersin deyapti. Alloh yordam berdan shunda. Hech qancha turmasdan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Qur'on tushdi. Biz sizga kitobni odamlar o'rtasida Alloh sizga ko'rsatgandek qilib, haq bilan hukm qilishingiz uchun nozil qildik. Xoinlarni himoya qiluvchi bo'lishingiz uchun emas, deyapti. Niso surasining 105-oyatidan 116-oyatiga qadar bo'lgan oyatlar mana shu voqeada tushgan. Ya'ni haq bilan hukm qiling. Solih odam deyilsa, ana gumondor shaxslar. Solih odam ekan deb mayda jabrlanuvchiga xotada uni amaksiga tuhmat qildinglar demang, deyapti-da Alloh. Ana xoinlar ular. Yig'lab biz solih odammiz deb keldik-ku. Xoinni tarafini olmang, deyapti Alloh Rasuliga. Ana shuning uchun aytiladi, har qachon sizga yig'lab kelgan odam mazlum bo'lavermaydi, ehtimol zolim bo'lib yig'layotgan bo'lishi ham mumkin. Mana Yusuf alayhissalomning akalari Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlab ketganda bo'ri yedib yig'lab kelgan bo'lgan. Zolim bo'lib turib yig'lab kelgan, o'zini mazlumga solib. Haqiqiy mazlum quduqda yotibdi. Demak, o'sha xoinlarning tarafini olmang deganda Rasulullohga kim nazarda tutildi xoinlar deganda, o'sha Banu Ubayriqni xoin deyapti Alloh. Astag'firillah degan, Allohga istig'for eting, Alloh Rasuliga aytibdi, qarang. Nimaga istig'for aytishlari kerak Rasululloh? Mana Qotadani tuhmat qilding deganliklaridan dalil yo'q-ku, chunki Qotadani tuhmat qilgan deganda ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha nargilarning gapiga ishonib qolib shunday dedilar. Xoinlarning gapiga ishonib qolib. Shuning uchun Qotadaga aytgan gapingizdan istig'for ayting degan. Subhanalloh, adolatni ko'ryapsizmi Allohning dinida? Payg'ambarga tanbih berilyapti bir sahobiyni, Jabr deydi sahobiyni himoya qilindi. Qotada va kishining amakisini himoya qilindi. Mazlumdi bular hozir. Inna Alloha kana g'afurur rahim. Kinetki wala tujadil anilladin yahtanun anfusahum. O'ziga o'zi xiyonat qilganlarni himoya qilib tortishmang. Ana voy Banu Ubayriq, ya'ni o'ziga o'zi qildi ular. Birovga tuhmat toshini otib, o'zini jabrlidida ko'rsatdi. Ana yuqoridagi Labid ibn Sahl degan odamga tuhmat qo'yardi-ku ular. U bilan ular o'ziga o'zi zulm qildi. O'ziga o'zi xiyonat qildi, shuning uchun ularni himoya qilmang endi siz deyapti. Inna Alloha la yuhibbu man kana khawwanan athima. Alloh xiyonatkor va gunohkorlarni yaxshi ko'rmaydi. Yastaghfuna min nas va la yastaghfuna min Alloh. Ular odamlardan berkinishar, Allohdan berkinisha olmaydi-ku dedi. Ya'ni shunaqa jinoyatini hech kim ko'rmadi deb o'ylab boshqaga to'nka varar. Odamlardan berkinib, Allohdan berkina olmaydi-ku degan oyatlar tushdi. Keyin yana shuni davomida aytadi. Wa huwa ma'hum id yubayituna ma la yardo min al-qawl. Alloh ular bilan edi-ku, Alloh norozi bo'lgan gapni tunda ular qilayotgan paytida deydi. Ya'ni ular kechasi shu norozi Alloh norozi qiladigan ishni qilganda, o'g'irlik qilganda, keyin o'sha o'g'irlikni birovga to'nka o'rganda, o'zlaricha reja tutib, tuzib, shu o'g'irlikdan qutulmoqchi bo'lganlarida Alloh ular bilan edi-ku deydi. Inna Alloh bima ya'maluna muhit, Alloh ular qilayotgan ishni qurshab turuvchi. Ha antum ha'ula ijadaltum anhum fil hayati dunya. Faman yujadilillaha anhum yawm al-qiyama amma yakunu alayhim wakila. Voy sizlar, hayot dunyoda ularni himoya qildinglar. Qiyomatda ularni kim himoya qiladi yoki kim ularga vakil bo'ladi? Deb qattiq-qattiq tanbih berilyapti, qarang. Keyin aytadi, "Va may ya'mal su'an aw yadlim nafsuhu, thumma yastaghfirillaha yajidillahu ghafurur rahima." Kim bir yomonlikni qilsa yoki o'ziga zulm qilsa, so'ngra Allohga istig'for aytsa, Alloh uni mag'firatlik, Allohni mag'firatlik holda, rahimlik holda topadi degan. Ya'ni ular shunday qilib birovga to'nka o'rgandan tavba qilib istig'for aytsin dedi, Alloh kechiradi degan. "Va may ya'mal su'an aw yadlim nafsuhu, thumma yastaghfirillaha nuqtik yajidillahu ghafurur rahima." وَمَنْ يَكْسِبْ إِثْمًا أَوْ فَإِنَّمَا يَكْسِبُ عَلَى نَفْسِهِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Kim bir gunoh kasb qilsa, o'zining ziyoniga kasb qiladi. Alloh alimul hakim. وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِي بِهِ بَرِيئًا فَقَدِ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Kim bir xatoni qilib yoki gunohni qilib, keyin aybsiz odamga uni tuhmat qilib otsa, u buyuk buhtonni ko'taribdi zimmasiga va ochiq gunohni olibdi bo'yniga degan oyat tushdi. Ya'ni bu joyi haligi labidga tuhmat qo'yganligiga tushyapti. Labidga tuhmat qo'yishdi-ku. O'sha joyga tushdi bu joy. Aybsiz odamga tuhmat qo'yorgan. Wa la fadlullohi alayka va rahmatuhu la hammat toifatu minhum an yudilluk. Agar sizga Allohning fazli rahmati bo'lmaganda edi, ulardan bir toifasi sizni adashtirib qo'yishlikni istayotgandilar. Holbuki ular o'zlarini adashtiradilar. Va sizga hech bir narsa zarar bera olmaydilar degan oyat tushdi. Ya'ni ular Rasulullohni ham o'zlariga moyil qilib qo'yishdi-ku.
agar olloh shu yerda hozir qissani haqiqatini aytmaganda moyil qilib qo'yardilar rasulullohni haqiqatdan. Ana shuni olloh aytyapti, allohni fazl marhamati bo'lmaganda sizga, ya'ni vahiy tushib bayon qilmaganda ulardan bir toifasi sizni adashtirib qo'yayotgandi. Lekin ular bunday qila olmaydi, olloh himoya qiladi rasulini unaqalardan, o'zlarini adashtirib qo'yadi, ular sizga hech narsa zarar bera olmaydi deyapti. Anzalallohu alaykal kitoba wal hikma, alloh sizga kitobni va hikmatni tushirdi. Va'allamaka ma lam takun ta'lam, ana shunday qilib bilmagan narsangizni bildirdi sizga. Va kana fadlullohi alayka azima, allohning fazli sizga buyukdir degan oyat tushdi. Keyin aytadilar, qur'on tushgandan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam qurolni olib kelib o'sha rifaaga berdilar, qotadan amakisiga. Qotada aytdilarki, men amakimga qurollarni olib keldim. Amakim qarib, yoshi ulug' bo'lib qolgan edi, johiliyatda ham o'zi yosh katta edi deyapti. Shuning uchun haligi o'zi johiliyatda katta bo'lganlar islomga kirganligida ko'pchiligi kech kirgan, kirgani ham munofiq bo'lib kirgan-ku, yoki kirmay o'lib ketgan qariyalar ko'plari. Shuning uchun Qotada rahmatulloh amakisini ham o'zi johiliyatda yoshi katta bo'lib qolganidan, ha bu chol o'zi munofiq bo'lib islomga kirgan bo'lsa kerak deb yurar ekan amakisini. Lekin amakimga qurolni olib kelib bergandan keyin amakim haligi qurollar hammasi Alloh yo'lida sadaqa qildi, jihodga vaqf qildi. Ana shunda Qotada aytayaptilarki, men bildimki amakim islomi sahih bo'lgan ekan deyaptilar. Islom madhul, ya'ni aralash islom bo'lmagan ekan. Endi Qur'on tushgandan keyin haligi Banu Ubayriqni bolalari fosh bo'ldi-ku. Ana shundan haligi Bushayr o'zini kuni bitganini bilganda sahobalar masxara qilib yurardi-ku, o'g'irlikda ham o'sha qilgan bo'lgan. Qochib ketdi, mushriklarga qo'shilib ketdi. Mana basharasi ochildi endi uni. O'zlaricha ular o'zlarini solih ahli baytimiz biz deb yuruvdi. Vahiy tushgandan keyin, ishlari ochilgandan keyin qochib ketdi. Borib Sulafa binti Sa'd ibn Sumayya degan ayolni uyiga tushdi. Xotinni pinjiga berkinyapti borib. Alloh shunda oyat tushirgan u haqida, qarang, qo'ymayapti uni. Bu ham shu Niso surasida kelgan. Mana shu qissani davomida keladi. 115-oyat. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin wa lihi ma tawalla wa nuslihi jahannam masat masira. Kim payg'ambarga qarshi chiqib undan ajralsa, unga hidoyat ayon bo'lgandan keyin, bu sher shunday qilyapti hozir. Va mu'minlar yo'ldan boshqa ergashsa, kofirlarga ketib qoldi-ku. Buni ketgan joyiga ketkizib yuboramiz degan. Kerak emas, ya'ni jahannamda kuydiramiz, naqadar yomon joy edi. Keyin shu 6-15-oyatlar, 116-115-oyatlar tushdi Niso surasining davomi, ya'ni shu. Shunda borib haligi Sulafa degan ayolga tushgandan keyin Hasan ibn Sobit roziyallohu anhu uni masxaralab shir aytganlar, uni ham va uni himoyasiga olgan o'sha Sulafa degan ayolni ham. Hasan ibn Sobit bilamiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shoirlari, himoyachi shoirlari. Mana shu bu sherga o'xshagan munofiq kofirlar Rasululloh sahobalarni masxaralab shir aytsalar, Hasan himoya qilib Rasulullohni musulmonlarni raddiya berganlar sherga sher bilan. Arablarda sher bilan masxaralanish juda ham bir or nomus bo'lgan. Shuning uchun mana ayolni qarang, Hasan o'sha ayolni ham qo'shib sharmanda qilib shir aytgandan keyin haligi bu sherdan matoqlarini olyapti-da, boshiga ko'tarib ayol ko'chaga olib chiqib tashlayapti vodiyga. Yo'qol meni uyimdan deganda xullas. Aytayaptiki, sen menga Hasanni sherini orttirib berding deyapti. Ya'ni masxarani. Sen menga yaxshilik olib kelmaysan endi deyapti. Shunday bir or nomus bo'lgan ayolni ham arablar. Xullas xor bo'lib, sarson bo'lib yurdi mana shunday bu sherki. Maqsad hozir bu yerda o'sha Niso surasining mana shu 106-oyatlaridan 105-oyatlaridan 116-oyatlariga qadar bo'lgan oyatlar mana shu Qotadatun Nomon va o'kishining amakisi haqida tushgan va ularniki o'g'irlikka tushgan mana shu Banu Ubayriq, Bishir, Bushayr, Mubashshir degan odamlar haqida tushgan ekan. 23-bob 3037 hadis Ali ibn Abi Talib roziyallohu anhudan aytdilar, ma fil qur'ani ayatun ahabbu ilayya min hadhihi al-aya. Qur'onda menga mana shu oyatdan suyukli oyat yo'q deganlar. Inna Alloh la yaghfiru an yushraka bih va yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Niso surasining 116-oyati. Inna Alloh, albatta Alloh unga shirk keltirilishinigina mag'firat qilmaydi. Bundan boshqasini xohlagan kishiga mag'firat qiladi degan oyat. Shu hadis hasan g'arib hadis deydilar. Ya'ni Ali roziyallohu anhuga Qur'ondagi eng mahbub oyat mana shu ekan. Nimaga desa, birinchidan bu xavorijlarga raddiya. Ali roziyallohu anhu ko'p xavorijlardan ozor chekkanlar. Xavorijlar gunoh bilan odamga takfir beradi. Alloh aytayaptiki, shirkdan boshqa gunohga takfir berilmaydi ekan, chunki Alloh kechiraman degan xohlasa. Shuning uchun Ali roziyallohu anhuga eng mahbub oyatlardan. Ikkinchidan Allohning mag'firati umidi bor demak. Qanaqa gunoh qilgan bo'lsak ham inshaalloh Alloh kechiradi. Shirk qilmasak. Katta bir umid beradi insonga bu. Shuning uchun eng mahbub oyat menga bo'lganlar. Mana bundan chiqadiki, inson Qur'onning hammasini yaxshi ko'rsa-da, lekin ba'zisini ko'proq yaxshi ko'rishini yomon joyi yo'q ekan. Yo'q, hammasini bir xil yaxshi ko'r, bitta Allohning kalomi deyilmaydi. To'g'ri, bitta Allohning kalomi, lekin
ba'zi qismidan insonga mahbubroq bo'lishi bor narsa. Buni biz Fath surasida ham aytdikku, menga bir sura tushirildi, u menga hamma narsadan yaxshi deganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. 24. bob 3038 hadis Abu Hurayra roziyallohu anhudan Qur'onda man ya'mal su'a yujzabi oyati tushdi. Kim yomonlik qilsa o'sha bilan jazolanadi degan Niso surasining 123 oyati. Bu narsa musulmonlarga mashaqqat bo'ldi. Buni Nabiy sallallohu alayhi vasallamga shikoyat qildilar. Shunda Rasululloh aytganlarki, qoribu va saddidu va fi kulli ma yusibu al-mu'mina kafaratun hatta shawkatu yushakuha aw an-nakbatu yunkabuha. Yaqinlashinglar va to'g'riroq bo'linglar. Va har qanday musulmonga yetadigan narsada kafarat bor, hatto unga kiradigan tikanda ham, hatto unga yetadigan bir musibatda ham deganlar. Bu hadis hasan, g'arib hadis. Ya'ni kim bir yomonlik qilsa jazolanadi degani hamma narsaga inson qiyomatda jazolanar ekan degani emas. Sahobalar o'shanaqa tushunib og'ir botdi ularga. Kafarat bo'lib ketadi dunyoda ko'plar gunohlarni jazolanib. Bu masalan tikan kirib ham kerak bo'lsa kafarat bo'lar ekan. Yoki har qanday bir musibat bilan ham kafarat bo'lar ekan. O'tdiga bunga o'xshagan bo'pti. Hatto bir odam bir narsasini yo'qotib qo'ydim deb o'ylab qo'rqib ketib ham gunohlariga kafarat bo'lar ekan. O'tdi. Rasululloh aytibdi, to'g'ri bo'linglar, yaqinlashinglar. Ya'ni keyin unaqa qilib nomid bo'lmanglar. Imkon qadar to'g'ri bo'lishga harakat qilinglar, yaqinlashib. Allohdan keyin mag'firatni umid qilinglar degan. 25-chi bob 3039-chi hadis Abdulloh ibn Umardan. U kishi Abu Bakr Siddiqdan aytadilar, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilar dedim. Rasulullohga ushbu oyat tushdi. Men ya'mal su'a yujzabi va la yajid lahu min dunillahi valiya va la nasira. Niso surasining 123-chi oyati. Kim bir yomonlik qilsa, u bilan jazolanadi. U o'ziga Allohdan bo'lak biror vali ham yordamchi ham topolmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni aytganlarki, ya Abu Bakr, ala uqri'uka ayatan unzilat alayya? Ey Abu Bakr, menga nozil qilingan oyatni senga o'qib beraymi dedilar. Abu Bakr, o'qing ya Rasululloh dedilar. Rasululloh aytdi, keyin menga o'qib berdilar uni dedilar. O'shanda men o'zimda faqat va faqat bilimda sinishni topdim dedilar Abu Bakr. O'shanga men ingishib qoldim hatto. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Mashan uki Abu Bakr, nima bo'ldi senga ey Abu Bakr?" dedilar. Men aytdimki, "Ya Rasululloh, otam sizga va onam sizga fido bo'lsin. Qaysimiz axir yomonlik qilmaganmiz? Biz qilgan amallarimiz bilan jazolanamizmi?" Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytdilar, "Ma anta ya Abu Bakr wal mu'minun. Amma anta ya Abu Bakr wal mu'minun fatujzauna bidhalika fid dunya hatta talqaw Alloh wa laysa lakum dhunub wa amma al-akharun fayujma'u dhalika lahum hatta yujzaw bihi yawm al-qiyamah." Ammo sen ey Abu Bakr va mu'minlar bu bilan dunyoda jazolanasizlar. Hatto Allohga yo'liqqaninglarda sizlarda biror gunohingiz bo'lmaydi. Ammo boshqalar bo'lsa, ularga bu jamlanadi, u bilan qiyomatda ular jazolanadilar dedilar. Bu hadis g'arib hadis, isnodida gap ko'p dedilar. Yani zaif demoqchi, lekin ma'nosi to'g'ri, shuning uchun keltirilyapti, ma'nosini oyat o'zi tasdiqlab turadi. Xullas, bu ham o'sha Niso surasining 123 oyati haqida. Abu Bakr roziyallohu rasulullohning yonlarida bo'lgan paytlarda tushyapti shu oyat. Rasululloh o'qib berganlarida Abu Bakr roziyallohu bilim sinib ketishidan boshqa narsani topmadim. Bukshayib qoldim deyaptilar. Bu kishining iymoni kuchliligidan. Qattiq qo'rqib ketib, bellarini ko'tara olmay qolganlar. Og'ir botganda u kishiga bu narsa. Bilim sinib ketay dedi deyaptilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni sezib, nima bo'lyapti Abu Bakr deganlar. Nimaga bukshayib qolding endi? Biz tasavvur qila olmaymiz hozir. Qanday qilib inson bitta oyatni eshitib bukshayib qoladi? Iymon yo'qda bizda unaqangi. Shuning uchun tasavvur qila olmaymiz. Ana shuning uchun aytilgan Abu Bakrning iymoni ummatning iymonini yarmiga teng deb. Unga qo'yilsa og'ir keladi ummatning iymoni. Abu Bakr aytayaptilarki, "Ya Rasululloh, axir qaysimiz yomonlik qilmaganmiz? Hamma yomonligimiz bilan jazolanar ekanmiz. Mana Alloh aytayapti" deganlar. Kechirilmaydi degan deb qo'yibdi xuddiki. Ammo Rasululloh aytayaptilarki, "Sen va mu'minlar ey Abu Bakr, dunyoda jazolanasizlar." Ya'ni qiyomatda kechirilmaydi deb o'ylama. Robbilarga yo'liqqaninglarda biror gunohingiz yo'q bo'lib yo'liqasizlar. Yuqorida aytildik-ku, tikan kirgani ham har qanday narsa gunohga kafarat. Ammo boshqalar bo'lsa, mana kofirlar, munofiqlar, hammasi ularga bitta qilib qiyomatda jazo beriladi. Ana shuning uchun doim aytyapmiz. Dunyoda hech boshiga balo sinov kelmayotgan odam achinarli odam. Bosh balodan armayotgan odam emas. Ey, bechora deydiki odamlar. Boshiga bir balo armayotgan odamga. Yo'q, unga aytma buni. Ana u boshiga hech balo kelmaydigan, o'qirmaydigan odamga ayt, ey bechora. Bu odamga ham qiyinda endi. Hech balo kelmaydi, hamma gunohlarining jazosi oxiratga qolyapti deb achinishing kerak. Shu bobda Oysha onamizdan ham hadis kelgan deydi Termiziy. Boshqa yana Imom Ahmad rivoyatda kelgan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda Abu Bakrga aytganlar. Rahimaka, g'afarallohu laka Abu Bakr. Ey Abu Bakr, Alloh seni kechirsin. Axir sen kasal bo'lmaysanmi? Charchamaysanmi? Mahzun bo'lmaysanmi? Mashaqqat yetmaydimi senga deganlar.
Albatta bular bo'ladi degan Abu Bakr. Rasululloh aytganlarki, ana shu bilan sizlar jazolanasizlar degan. 26-bob 3040 hadis Ibn Abbos roziyallohu anhu. Savda Nabiy sallallohu alayhi vasallam u kishini taloq qilib yuborishlaridan qo'rqdilarda aytdilar: "La tutalliqni va amsikni waj'al yawmi li Aisha." Men taloq qilmang, ushlab qoling, men kunimni Oyishaga beraman. Dedilar. Rasululloh shunday qildilar. Shunda oyat tushdi. Fala junaha alayhima yusliha baynahuma sulha va sulhu khayr. Erkak ayol o'rtalarida sulh qilishlariga gunoh yo'q. Sulh yaxshi degan Niso surasining 128-chi oyat tushdi. Keyin ikkalalari, ya'ni oyatdan maqsad deyaptilar. Ikkalalari bir narsaga kelishib olishsa shu joiz ekan. Bu Ibn Abbosning gapi, ya'ni oyatni oxirini tafsir qilib bergan. Termiziyda shu hadis hasan g'arib hadis. Ya'ni Savdo onamiz aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Hadicha onamiz vafotlaridan keyin birinchi bo'lib Savdo onamizga uylanganlar. Keyin Oysha onamizga uylanganlar. Va Rasululloh bilan hijrat qilib kelganlar. Endi bilamiz Savdo onamiz juda ham bir yirik ayol bo'lganlar. Va yoshlari ham ancha o'tib qolgan ayol bo'lganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tabiiyki endi Oysha onamizga muomala qilganlaridek, masalan, Oysha onamizni erkalatganlaridek, yaxshi ko'rganlaridek Savdo onamizga unday qilmaydilar, tabiiy bu narsa, ya'ni bu inson o'zini majbur bo'lsa ham qilolmaydi uni. Bu degani zulm qiladilar degani emas. Lekin baribir inson, Rasululloh o'zlari aytganlarki, adolat taqsimda bo'ladi. Ammo qalb muhabbatida, shahvatda, unaqa narsalarda adolatga erkak kishi majbur emas. Allohim meni molik bo'lmagan narsamga javobgar qilma deganlar Rasululloh. Savdo onamiz mana shuni sezganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam demak, masalan Savdo onamizga qaramay, oxiri taloq qo'yishlari mumkin. Ana shuning uchun aytganlarki, avvaldan ishni o'zlari to'g'rilab qo'yaptilar. Qarang, shuni ham mana hikmatliliklariga dalilda bu Savdo onamizda. Umul mu'minligidan mahrum bo'lib qolgandan ko'ra, ya Rasululloh, meni taloq qilmang, ushlab turing. Men kunimni Oyishaga berdim deganlar. Ya'ni hech narsa kerak emas menga. Shu sizni xotiningiz bo'lib qolsam bo'ldi deganlar. O'zimizda haligi ko'rpanga qarab oyoq zot deydi-ku, o'zini qadrini bilgan odamni Alloh rahm qilsin deyiladi masalan. Ana shu ishni qilyaptilar-da Savdo onamiz hozir. O'zlarining qadrlarini bilyaptilar, hadlarini bilyaptilar. Taloq bo'lib ketib, Rasululloh taloq qilgan ayol degan nomga qolganlaridan shu Rasulullohning ayoli bo'lib, shu dunyodan o'tib ketsam shu yetadi menga deganlar. Qiyomatda ham shu bilan inshaalloh Rasulullohning ayol bo'lib tiriladilar. Og'ir bu narsa, to'g'ri. Masalan, tasavvur qiling, bir ayol tarzida hozir. Mana ayollar tasavvur qilsin shu narsani. Tasavvur qiling, siz qarib qoldingiz. Eringiz bir yangi yosh xotin oldida vaziyat shunga qarab ketyapti, siz taloq qilib yuborishga qarab. Oxiri haqiqatdan bu narsa. Ammo ko'p ahmoq ayollar shu paytda taloq so'raydi eridan. Bo'ldi, bizni ishimiz bitibdi-da endi deydi. Yoshginasini olib, endi bizga qaramay qo'yib. Shunaqa ekanda endi deydi. O'sha ayollarga shu paytda nasihatda: "Xo'p, taloq olarsan hozir. Ering agar shoshqaloq bo'lsa, taloqingni ham berib yuboradi. Yosh xotin olib tursa xususan. Nima bo'ladi keyin? Nima? Nima foyda bor keyin ajrashib olib qaragan chog'ida kimga endi turmushga chiqadi keyin? Ha, hech kimga turmushga chiqmayman desa, qanaqa qilib yashaydi ayol bosh bilan, hech kimga ish tushmay. Baribir bir erkakka muhtoj bo'ladi. Jinsiy tomondan bo'lmagani bilan ishini qilishga boshqadan. Nima keragi bor qaragan chog'da ajrashib? Xususan o'sha eri bir yaxshi odam bo'lsa, solih odam bo'lsa. Xo'p, xotin olganda endi mayli nafsi uchun bu odam ham shu xotin olgandir. Lekin u odamni bu uchun yomon odam deb bo'lmaydi-ku xotin olgani uchun. Yomon xotin olish. Yosh xotin olish yomon narsa. Rasululloh ham yomon ish qilgan bo'lib qoladilar. Yosh xotin olish. Demak, yomon odam emas baribir uylandi degani, xotinni ustiga yangi xotin oldi degani. Shuning uchun yaxshi odamni o'zi aslida bu rashk deb ajrashib ketilmaydi. Erkak adolat qilib qarab yurgan bo'lsa yaxshi. Lekin agar taloq qo'yish darajasiga borayotgan bo'lsa, erkaklarga taloq qiling demaymiz ham o'zi, lekin vaziyat shunga qarab ketayotgan bo'lsa, ayol o'shanda o'zicha kibr qilib bo'ldi, men taloq sen qilaver deyishdan ko'ra mana shu ishni qilish kerak, Savdo onamiz qilgan ishni. Undan ko'ra taloq qilma, mayli meni ushlab tur. Nomiga bo'lsa ham xotining bo'lib turay deyish kerak. Keyin mana shu Savdo onamizni ishlarini tasdiqlab oyat tushdi, qarang Qur'onda. Niso surasining 128-chi oyati mana shunda tushgan. Oyatni boshidan o'qiymiz tushunarli bo'lishligi uchun. Mana Alloh aytadi: "Va inimratun xofat min baliha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha va sulhu khayr va uhdiratil anfusush shuh va in tuhsinu va tattaqu fa inna Alloha kana bima ta'malun khabira." Agar bir ayol eridan nushuzni va yoki i'rozni qo'rqsa, u erkak ayolga gunoh yo'q, o'rtalarida sulh qilib olishlarini. Sulh yaxshidir. Nafslarga qizg'anchiqlik hozir qilingan. Va agar yaxshilik qilib taqvo qilsanglar, Alloh qilayotgan amalinglardan xabardordir degan. Ya'ni bir ayol eridan nushuz yoki i'rozdan qo'rqsa deyilyapti. Bu nima degani?
Nashaza degani ma'nosi aslida ko'tarilish, o'zini olish degani. Buni ulamolar tafsirida aytganki, bir ayol erini bilyapti. Er yangi xotin oldida masalan, bu erkakdan o'zini ko'taryapti. Bu ayoldan ya'ni. Bu ayoldan o'zini ko'taryapti. Ko'taryapti degan o'zini tortyapti. Xohlamayapti ya'ni bu ayolda. Yoki iroz, yuz o'g'iryapti undan. Qaramay qo'ygan ya'ni. Bu vaziyat uzoqqa bormaydi tabiiy, to'g'rimi? Taloqqa borishga boradi bu vaziyat. Oxiri ayol janjal qiladi, erk keyin borishing qil deydi, taloq ketadi oxiri. Ayol ana shunaqa paytda eridan shunaqa narsadan qo'rqsa deyapti Alloh. U ikkalasiga, er xotinga gunoh yo'q, o'rtalarida o'zaro sulh qilib olishlarini. Mana savdo onamiz qilgandik. Mayli, xohlagan paytingiz keling, xohlagan paytingiz qarang deydi masalan. Men sizga boshqa narsa talab qilmayman, lekin vaziyat shu taloqqa bormasin deydi. Alloh aytayaptiki, "Vasulhu xayr." Ana shunday kelishish yaxshi deyapti. Odamga yoqmaydi-ku bu. Nima u odam emasmi u ayol desangiz, Alloh aytayaptiki oyatning davomida, "Va xuziratil anfusush shoh." Hamma nafsga qizg'anchiqlik berilgan. Ya'ni Alloh bilyapti, o'sha ayol ham qizg'anadi erini. Yosh xotin olgandan keyin ayol ham kuyib ketadi. Hamma nafsda bor bunaqangi qizg'anchiqlik. Lekin Alloh aytayaptiki, agar yaxshilik qilib, taqvo qilsanglar, Alloh qilayotgan amallardan xabardor. Bu erkakka ham tegishlik, ayolga ham tegishlik. Ya'ni erkak, sen ham endi shu ayolga o'zi kunidan kechdi-ku deb bir yo'la yuz o'girib qo'yma. Yaxshilik qil, taqvo qil, Alloh senga mukofotini beradi. Ayolga ham aytayapti. Sen ham yaxshilik qil, taqvo qil, o'sha eridan taloq olaman deb janjal qilma. Kelish, kelishish yaxshi deyapti Alloh. Sulh qil, sulh yaxshi deyapti. Ajrashib ketgandan. Alloh xabardor-ku. Alloh biladi-ku sen nimalardan voz kechayotganingni. Shu Alloh yaxshi degani uchun mayli deb shunga rozi bo'layotganingni. Sulh qilayotganingni. Alloh xabardor-ku. Taqvo qilib yaxshilik qilsang. Alloh zoya qilmaydi. Dunyoda ham inshaalloh, oxiratda ham ajringni beradi. Unga iymon kiradi insonda. Hamma nafs qizg'anchiq deyapti. Ya'ni hamma meniki bo'lsa deydi hamma narsani. Mana xotin er faqat meniki bo'lsa deganidek, er ham meni nafsim meniki deydi. Bitta men seniki emasman deydi. Sen ham meni tushunda deb, men ham nima qilay, xotin hokim kelyapti deydi erkakka ham. Alloh ana shunday deyapti oyatda. Sen ayol ya'ni qanday qilib ering faqat meniki bo'lsin desang deganingdek, nafsing shuni xohlaganidek. Er ham shunaqa men ham yosh xotin bo'lsa deydi. Er ham aytadi, men ham ko'nglim istagandek to'shagim bo'lsa deydi. Nafslar hammasida shunaqa o'zinikiga qilish xislati bor deyapti Alloh. Hamma faqat shu insob qilish kerak, bir birovga kelishish kerak degan. Yaxshilik qilib taqvo qilsanglar, Alloh qilayotgan amallardan xabardor degan. Keyin o'sha oyatning davomida Alloh aytgan: "Valan tasati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walaw harastum." Qanchalik haris bo'lmanglar, ayollar o'rtasida adolat qilishga qodir bo'lmaysizlar baribir. Ya'ni 100%-ga 100 adolatni talab qiladi-ku ba'zan. Masalan, ayollar ham erdan Alloh aytayaptiki, hech ham unga qodir bo'lmaysizlar. Valam harastum, agarcha haris bo'lsanglar ham. Shuning uchun nima? Falatamilu kullal mayl fatazaruha kal muallaqa. Bir yo'la bittasiga moyil bo'lib ketib, narigisini muallaqa qilib qo'ymanglar degan. Ya'ni uni na erlik, na ersiz qilib umuman qaramaydi, na to'shagiga, na ta'minotiga unaqa qilmanglar. Va in tuslihu va tattaqu fa innalloha kana g'afurur rahim. Agar isloq qilib o'rtani, taqvo qilsanglar, Alloh mag'firatlik, rahimlik degan. Ya'ni o'sha bittasiga ozroq moyil bo'lganingizni kechirib yuboradi. Unga Alloh sizni javobgar qilmaydi. Yani. Keyin mana shuni Ibn Abbos mana tafsir qilib beryaptilar. Nimagaki er xotin o'rtalarida sulh qilib kelishib olsalar shu joiz deyapti. Ibn Hajar rahimahulloh aytganlar, shundan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga 2 kun o'zini kuni va savdani kunini taqsimladilar deganlar. Yana Imom Muslim rivoyatida kelgan, Oyisha savdo onamiz yoshlari o'tib qolgandan keyin kunlarini berganlar degan. Mana yoshlari o'tib qarib qolgan bo'lganlar. Abu Davud rivoyatida kelgan shunaqa narsa yana va Imom Ahmad rivoyatida ham keladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aslida taqsimda bizni ba'zimizdan afzal qilmasdilar deganlar. Ya'ni kunma-kun hammaga taqsim qilganlar. Lekin aytdik, haligi qalb muhabbati boshqa narsalarda albatta Oyisha onamizga moyil bo'lganlar. Savdo onamiz yoshlari o'tib qolgach, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishidan ajrashib ketishlikdan qo'rqib, kunim Oyishaga deganlar. Shu kishi haqida shoyat tushgan deyilgan. Endi yana bir rivoyat kelgan Ibn Sa'dda mursal faqat, ya'ni tobiinlar rivoyat qilgan. O'rtada sahobiy kimligi noma'lum tushib qolgan. Yani. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam savdo onamiz taloq qilgan o'zi deb kelgan. Ammo o'shanda savdo onamiz Rasulullohning yo'llarida o'tirib olganlar. Sizni haq bilan jo'natgan zotga qasamki, meni erkak zotiga hojatim yo'q. Lekin men ayollaringiz bilan qiyomatda tirilishni istayman degan. Alloh sizga kitob nozil qilgan Alloh haqqisidan so'rayman deganlar. Meni siz mendan g'azablangandan taloq qildingizmi deganlar. Rasululloh yo'q deganlar. Unda sizga Alloh haqqi so'rayman, meni qaytaring deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin qaytargan. Keyin savdo onamiz kunlarini Oyisha onamizga bergan. Rasulullohni yaxshi ko'rgan xotinlari uchun Oyisha onamiz uchun Rasulullohni rozi qilish uchun
o'sha o'zlari rasulullohni yaxshi ko'rsalar edi, lekin rasululloh yaxshi ko'rgan narsa menga ustun deb kunlarini savdo onamiz oysha onamizga berib yuborganlar deyilgan. Demak, ibn Sa'd rivoyatda o'zi taloq qilgan bo'lganlar ham deb kelyapti. Ammo savdo onamiz rasulullohning yo'llarida turib olib, nima mendan bir g'azablan taloq qildizmi yoki shunchaki haligi adolat qilolmaganimdan ko'ra undan ko'ra taloq qilaveray deb taloq qildizmi deganlarda, rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilar, yo'q, g'azablanmaganman, ya'ni unaqa g'azabdan taloq qilmaganman. Xullas, shundan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayta o'rganlar deyilgan savdo onamizni va shu ummul mu'minin bo'lib qolishlari uchun xotin qilganlar. Endi bir rivoyat zaif taloq qilgan degan joyi. Sahihi taloq qilmaganlar aslida. Lekin o'shanga borayotgan bo'lgan savdo onamiz o'shanga oldin olib qolganlar. Mana bu kishining katta hikmatlaridan. Hop, shunda to'xtaymiz. Keyingi bobda yana shu Nisa surasining oyatlari haqida kelyapti. 3041-hadisdan inshaalloh davom ettiramiz. Alloh